Hayashop kuzatuvchilarimiz, bizani do'konimizga mana shunaqa yana новинка ko'ylaklarımizdan keldi. Bu ko'ylaklarimizni material belmando, вышивка si o'ziga urilgan, qizlarjonlar. Razmerlari 50-razmerdan 60-razmergacha bor. Qomatinglarni umuman bilintirib qo'ymaydi. Fasonlari o'zgacha qilib ishlangan, etaklarida ворот lari bor, qizlar. Bularni mana bunaqa дубайский harirda ishlangan variantlardan ham keldi. Matolari shunaqangi yumshoq, badaninglarda muzdekkina bo'lib turadi. Bularni bunaqa qoraga qizil varianti ham kelgan. Оранжевый sevuvchilar uchun оранжевый расцветка si ham kelgan. Qoraga qizil расцветка si ham kelgan. Bu ham o'zgacha chiroyli. Qo'llari резиночка li, cho'mchaklari bor, qizlar. Etaklari alohida e'tibor berishinglarni so'rab qolardim. Shunaqangi chiroyli qilib ishlangan. Qomatinglarni bilintirib qo'ymaydi, judayam chiroyli turadi. Sizlarni Hayashop do'konimizda kutib qolamiz.